Elbek Studio. Yaxshi kunlaringizda siz bilan birga. Sizlarga uzoqmi, murojaatlarga baxtli davron, porloq tole, nurli kelajak tilayman. Endi tashkil etilgan ochilish yoshlarni kutish uchun so'zni maktabimiz direktoriga beramiz. Bugungi tadbirimiz tashkilotini hurmatli o'quvchilar chiroyli va yangi bayramlar bilan
Alif beni çağırsak barva kaset desek kerak istemini yaşayacak. Salam bolajonlar, aqli so'zli bilamanlar, bugun shodlik muborak, san'at muborak. Rahmat senga Alifbe, o'zing berding barini. Ayting nelar bizning esna sizlar o'rgandingiz, menga savobi tilaklar. Chiziq salat chizishni, o'qishni va yozishni, husni xato qiroat sen o'rganding faqat. Ayting nechta harf, nechta tosh bor menda. 29 harf bilan 30 tosh bor senda. Qani harflar so'zlar tartib bilan tuzilib qo'yilganlar sizni eshitaman. Alif yoshi harflarga karom boshi Akbar Azali adamishlar bahri. Yo'q o'yladi, pankasga cho'ladi, bosiga bermadi, ketasi saladi. Durdona dalaga chiqib, dol daraxtga qaradi, bobosidan o'rganib, gullarga boqistadi. Sir harfi bilan siz shashib kirasiz, shafqat siri sharmani shaqirib kirasiz. Hangi choyda vaqtda dadam baland oq o'tirasiz, soma chekishadi. Güzel sözler başlayamayız, yakan dört yaşamayı bu kıyam doya bilen buzak çağırıyla. O peki hamlemek narka halcatlar mızrağı şuzuğa da huvaşı. İğrenine birliğiz, işte yağlılıyız, yerde ikram, sevgi okuş tamam. Cız hakkını biliriz, nege cevap kılır, demiri düşür dolu, Kıdam, koduk, yazar, iskat, takısak, özel iskat, denaylar, sanat, yaratlar, sağlarlar. Dağlıdır, yazarmış, yiyimiz, yine bezarmış, derdik, dolu, otavlar, dağlıdır. Hemen yıllarına bahset, tanımına kette basıp, ılıklarla hamsız olur. Ne kalfana bilaniz, ne sizin akılaniz. Demek namazı açıldı tıklamadı. Qayerlarga suzamiz, qishda qarg'a o'tadi, qaram qonma quchadi. Ruxsat beramiz, rasm so'zini yozamiz. Nora ham ruxsoni, dono aqlli bola. Duvar stüdyosu Toshkent ana shahrida taxaddusda o'zim jaho almasi o'zim aytgan bu kitobga hammani chaqirdim. Men o'zimdan biluvsiz o'rasizdan yozuvsiz do'siya o'g'irda yozib kelganligini. Qattiq hidlarini yozib tabatoni qo'rqora hamma ma'lumotjim. Yo'ldan qulus, yo'lchi yo'l tashabbudi mendan boshqa yozuvsiz. Zaminaning zo'rligi buzib qoldi, tezda ko'rinishdi. O bo'laman, adaman, o'rtoq bo'laman, o'zbekiston so'zini faqat bilan yozaman. Men harfini bilasiz, g'ayrat bilan, haqiqatsiz, ana ular g'afurning g'amini bilasiz. Siz harfni bilasiz, shashib kirasiz, shaqirishib shaqirib kirasiz. Chiman qilib olingiz, chochoq bilan qolingiz, cho'larda chaman qilib, chaqan bo'ling. Yodiy yilda yoki ba'zi uyunda donlatingiz sasizdim, dadam oding o'sdim. Dima axir bu tutuq belgisi ko'rniga edi. Men harf ham emasman, toshim ham chiqmaydi,
qolsa bir u so'z umuman boshqa ma'noni biladi. Endi she'ring aytib beraman. Do'q qo'yib yozaman, o'nlikni sal tuzaman, mana avvaldan yaxshi bola damadim. Mana bizni bildingiz, so'zga quloq soldingiz, bolalar bizni bilan birgalikda vaqt kular. Ayting nelar bildingiz, bilgim Ayting nelar bildingiz, bilgim Vatan mustaqillik, kitob, maktab, ustoz va maqom topishmoq tuzaytish, biz o'rgandik ulasini. Barakalla aziz bolajonlarim, men sizlarga ko'ngilmon o'quvchilarim borligidan faxrlanaman. Endi mening o'rnimga ona tili va o'qish soatxonlik kitobini o'qiysiz. Har doim shunday ilmdon bo'ling. Salom bolajonlar, men o'qish soatxonligi kitobini to'g'ri hamrohman. Yaxshi o'qishingizga tilakdoshim.
uchgacha sanaganda shart onaga harbiy yer. O'zi shuncha qiyinlik ishlaydi. Men to'rttaga raqamman. Ikkigina jangman bo'lsa ikki juft o'rtoq o'rtasida to'siqlar. Rostmas ko'pcha birayman. 5 tugadik nom bor, raqamlar chatovi bor, bir qo'shsa ancha qo'lday 5 panjana, yoshi turishlar qilsa o'xshama qiladi. 5dan keyin 6 raqamlarning oldini 2-3 bossangiz, hech qachon esdan chiqmas. Yozishni lozim bo'lmoq, go'yoki oddiy ilmoq. Mening nomim Davletda, endi demanglar Mekda, ortidan bitta o'tman, 700 o'tman, chizig'ingda kichik o'roq pulga bog'lab berdim. Nima demang 8-2 turni qo'shsangiz hosil bo'ladi shamon. Yaxshi bilgan ikajon yozishim bir qani tasavvur tilani. Men to'qisman sada ichiga yoqsina 8dan bitta katta bilib qo'yga albatta. Yozini o'tgan statmasini bittasi.
bolajonlar. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Sizni 2026-yil, ya'ni yangi yil bilan tabriklayman va savodxonlik bayramingiz bilan tabriklayman. Endi menga tanlab kelgan she'r va qo'shiqlaringiz bormi? Yurtimizda yangi yil bundan har bir ancha yanaşacaksınız. Orta qoldi bir yil ham, kimda shodlik, kimda g'am, ko'taring kayfiyat, qilaylik katta bayram. Moldagi xatdan etdi, shunday ayna qilgina Rahmat. Bahrama, pahlavering
So'ng'ida Gavhar appa. Rasmga tushiraman. Hamda ustozingiz, hamda maktab direktori Temur Gazatovning sizga bildirgan ishonchini olg'aysiz deb ishonch bildiraman. Savodxonlik guvohnomasini taqdim etaman. Savodxonlik guvohnomasi. Aziz o'quvchim Nurjonov Nurali, siz eng birinchi kitob alifbeni o'qib tugatib, hamma harflarni o'rganib oldingiz. Endi siz vatan, ona kabi ulug' so'zlarni o'qiy olasiz. Yodingizda tuting, ushbu guvohnomaning sohibi doimo Alloh o'qishi, namunali xulq egasi bo'lishi lozim. Nurullayeva jo'naman. Aldingizda qo'yib qo'ying, aldingizda ayog'ingizda aldingizda. Pashanba Zarina, Rimbekova Roza, Ro'zimbayev Asilbek, Sultonbayev Nurislom,
Balacalar bayramlarınız mübarek olsun. Bundan yaxshi keyfiyatlaringizni ko'tarib yurishlarni tilab qolaman.
Besh bakalama o'qima hamisha. Hammaga yangi yil muborak bo'lsin. Ustozlar katta rahmat, maktab ma'muriyatiga. Shu farzandlarimiz hamma shunda 5 baholarga o'qib, oliy ma'lumotli maktabning faxri bo'lib yurishini istayman. Hammaga rahmat. Assalomu alaykum. O'quvchilarda ustozlar. Mana shu savodxonlik bayrami muborak bo'lsin. Mana shu ustozlarga katta rahmat qilaman. Avvalambor mana shu direktorlarga hammasidan rahmat. Shu bolajonlar kelajakda yaxshi, aqlli, hushli, yaxshi o'quvchi bo'lib yetishni tilayman. Assalomu alaykum, hammalar, hurmatli ustozlar. Mana shu savodxonlik bayrami hammaga muborak bo'lsin. Ustozlarimizga rahmat, maktab ma'muriyatiga, shu o'quvchilarimiz hamma oliy ma'lumotli bo'lib, maktabimizning faxri bo'lsin. Assalomu alaykum. Yangi yilni tabriklayman ustozlar. Rahmat. Shu farzandlarimiz kelajakda yaxshi salomat bo'lsin. Savodxonlik bayrami hammaga muborak bo'lsin. Yaxshi salomat bo'lsin. Assalomu alaykum. Qadrli ustozlar, qalbimon yuzlari ustozlar. Nima uchun hurmatli ota-onalar va farzandlarimiz? Nima uchun qadri ulug'dir? Insonlik, har bir insonlik hurmati, qiymati bilan, qadri bilan emas, qadri bilan topiladi hammasi. Chiroyli yuz desak, yuzsizlarda ham yuz bor. Boylik desak, Xudo saqlasin, yomon odamlardan ham dunyo bor. Insonning qadri beqiyos. Uni hech qanaqa ta'riflashga til ojiz emas. Har bir odamning hayotida ustozning, muallimning o'rni yuksak. Buni biz nihoyatda o'zimiz mana shu ozgina bo'lsa mana farzandlarimiz olib turib gapiryapmiz. Ozmi ko'p ustozlarimiz yo'ldan yurib, ozmi ko'p shu davlat ishida, xizmatda yoki oilada, jamiyatda o'z o'rnini topdik ustozlarimizning o'qitlari bilan. Ularning bizga bergan ta'lim tarbiyasi bilan. Sizlarga ming pul ustozlar, boringizga shukr. Lekin har bitta insonning hayotidagi fundament o'sha boshlang'ich sinfdagi yosh hisoblanadi. Bu kategoriyada men o'zim hisobladim, eng kichkina sinfda 25 ta bola bor ekanda. Sadece 45 minut bo'ladigan bo'lsa, men shuni o'zimcha endi bo'ldim. 45 ga bo'ladigan bo'lsak, 25 ga bo'ladigan bo'lsa 45 minut. 2 minutda to'g'ri kelyapti-da. Shunda bitta ustoz kirish vaqti bo'ladi, alohida. Kirish vaqti 5 minut bo'ldi. Asosiy vaqt, yakuniy qism, vazifa qo'yadi. Shunda har bitta bolaga 2 minut vaqt ajratar ekan. 2 minut. 2 daqiqa. 2 daqiqada u bola olsa, olmasa vaqt havoda o'tadi ketadi. Besamar ketib qoladi. Shuning uchun bunda men nima demoqchiman? Mana o'zimiz ham 3 ta farzand, uchalamiz ham mana Xudoga davlat ishida ustozlarimiz singari boshqa ota-onasiga davlat ishida ishlayapmiz. O'sha ustozlarimizni, ota-onamizni o'qitga quloq solganimiz, diqqat bilan o'tirib, onamiz uyimizga har kelganda, onamiz uyga kelganda nechi baho oldik? Qani kundalik ko'rsatasiz. Nima uchun 4 oldinlik gapiradi? Nima uchun 5 olmading? Sen nimadir boshqa bo'lsa kamsiz. Bor ko'chaga chiqib deganda urib surib bo'lsa ham tushuntirardi bizga. Demoqchi bo'lganim har bitta ota-ona birinchi navbatda o'sha har bir farzand ustozi ota-ona hisoblanadi. Ustozi ota-ona hisoblanadi. Har bitta bilan o'zimiz ko'rsak, Buxoriyni ko'rsak, Termiziyni ko'rsak, Suqrotlarni ko'rsak, Eshitiylarni ko'rsak, ona roli juda ham katta bo'ladi. Bu yerdan asl jamoat ayol kishi ekan, shundan fursatdan foydalanib, endi ustozlarning oldida gapirish bizga emas. Lekin qadrdan ustoz bilan shogird o'zaro muloqot davom etyapti. Biz faqat ustozlarga e'tirof qilamiz. Har qancha e'tirof qilsak oz. Faqat o'zimiz fikrimizni shu bizning kelajagimiz bo'lgan barcha bolajonlarimizga chiroyli bir o'g'it tavsiya sifatida faqat ozgina ichimizdagi dilimizdagi so'zlarni ayta olamiz faqat. Hammangizga ming rahmat ustozlar. Boringizga shukr. Mana shu bolajonlarimiz hali Xudo xolasa kelajakda men bilaman hozir shu yerda 5 dan 6 ta bola grupp otalar gruppasi bizga tashkil etasizlar.
birinchi marta olimpiadada qatnashib, oliy birinchi o'rin olgan bo'ldim. Mana men o'zim Xorazmda ishlayman. Nihol, Data degan xususiy maktablar bor. O'sha yerga borib, o'sha yerda xususiy maktab bolalarni bo'lsa qilib, nima deydi, Fransiyalarda, Angliyada, Dubaylarda oliy o'rin olib kelyapti. O'shalarga ortda qoldi bizlar farzandlarimiz, bolalarimiz. Bu yerda yana bitta bola, Nurson degan bola Qoraqo'zon chempioni bo'lgan. Yana bitta Nurson degan bola Yevropada maqtanish nomasiga yana Xorazmda bo'lgan xususiy maktab o'rtasida hamma bolalarni qoldirib oliy o'rin oldi. Ozgina inat uch kun aytyapti. Ozgina e'tiborimiz, ozgina harakatimiz bolalarimiz mana shu 2-3 oylik ta'lim jarayonida o'zini ko'rsata oldi. Tajribamiz amalda o'zini namoyon qildi. Xuddi shu narsa hamma farzandlarimizga. Hali men ishonaman, Xudoga mana shu Qorako'ldan Buxoriylar, Navoiylar, Xorazmiylar, Beruniylar chiqadi. Agar o'zimiz ishonmasak, ular ishonmaydi. Ular bizga qarab turib ko'zimizni o'qib biladi bular. Biz ishonsak, ular albatta kelajakda Xudo xolasa ko'zlari chaqnab turibdi, yorib turibdi. Bunga ta'lim bering, ilm bering. Ishonchingizni oqlayman, kelajakda yurtimizni, yurtboshimizni xursand qilaman, yurtimizga xizmat qilaman deb turibdi. Hammasini. Men shunday ko'raman, hammasini. So'zim so'nggida hammangizga ayniqsa mana bitta oilada bitta o'g'limizga vaqt ajratib shu ishga boshimiz olib ketadi. Lekin bitta ustoz 25 ta 30 ta bolani o'zi emas. Hammangizga yana bu narsa rahmat aytaman. Faqat niyatim ichimdagi ozgina bo'lsa ham dilimdagi so'zimni aytib, sizlarni shu e'tirof qilish. Hammangizga rahmat. Sog' bo'ling. Hammangizga sog' bayram muborak bo'lsin. Kelayotgan yangi yillarga ustozlarga rahmat. Assalomu alaykum. Yangi yillar shu jajji bolajonlarimiz kelajakda yetib, ifoqib yetsinlar. O'quvchilar yaxshi o'rnaklar bilan kelajaklar ustoz yaxshi-da